Nima? Qo'lingizdan kelsa, брендовый Loro Piana oyoq kiyimini, krossovkasini скидка qilib yuboring. Qo'limdan kelsa, Xitoydan kirib kelayotgan lyuks kopiyani mani qo'limdan kelmaydimi? Kiyib yuborib скидка qilib yuborish qo'limdan keladi desamchi, o'rtoqlar, bittasini shundoq kiyib yubordimda, narxini скидка qilib qo'yib yubormoqchiman. Aynan shu komment "Qo'lingizdan kelsa" deb yozib qo'yishibdi. Man shuncha narsani qayerdan скидка qildim? Birinchi обзор qilaymi или narxini aytaymi? Обзор qilaymi, narxini aytaymi? Kelinglar, yaqinroq kelinglar, narxini aytib yubora qolaman. Loro Piano birga bir lyuks kopiyasi Xitoydan kirib kelayotganini сразу aytaman, скидка qilib 99 mingga tushirib yubordim. Mana bular nima deyapti, ko'ryapsizlarmi? Брендовый, mana yengi orqalari, tagilarini ham alohida ko'rib yuborsanglar bo'ladi. Ichlarida даже emblemalari tushirilgan, yollariga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar. 99 mingga qo'yib yuboraman. Bizda gapirilmaydi, сразу ko'rsatiladi, o'rtoqlar. Mana shunaqa брендовый Loro Piano oyoq kiyimlarimiz, krossovkalarimiz. Yana yozmasu, bahor kelyapti, bahorga mos qilib olib kirib qo'yganmiz. Mana bu ranglarini, voy, бежевый si ham shunaqa asal, manga yoqqan rangi bo'ldi deb oyog'imda kiyib yubordim bittasini ham. Mana qaranglar, qanaqa мощный, zo'r turadi, yengilgina. Biz maza qilib kiyib yuraverasizlarda bunicha, maza qilib kiyaverasizlar. 99 mingga tushirib yuborganmiz. Razmerlari 36dan 40gacha bo'ladi, qizajonlar. Mana variantlari mana shunaqa ko'rsatilgan variantlarda, ranglarda kirib kelgan. Hammasidan mana необычный ranglar, необычный brend. Xullas, qo'limdan emas, aqlimdan ham keldi. Xullas, hammasini 99 mingga qo'yib yubordik. Xohlasanglar, доставка qilib olib ketinglar, xohlasanglar, kelib olib ketinglar. Kelib olib ketmoqchi bo'lsanglar, Sergelida joylashganmiz. New Shoes deb yozasizlar, navigatorda ham, Yandexda ham chiqib keladi. 99 000 so'm mana shu birga bir lyuks Xitoydan kirib keladigan Loro Piano krossovkalarimiz. Qani, yana nimani скидка qilay, kommentariyada yozib qoldiringlarchi.